Assalomu alaykum do'stlar, YouTube muxlislari hamda kanalimiz obunachilariga har doimgidek seximizdan stanoklari, fasad, стройка ga oid xohlagan akamizga пеноблок, xohlagan akamizga газоблок stanoklarini taklab beramiz chiroyli qilib do'stlar. Kanalimizga laykni bosib obuna bo'laverasizlar. Obuna bo'lmagan akalarimizga пеноблок stanoklar mana ko'rib turganingizdek komplekt holatda qilib beramiz. Yevro qoliplarimiz do'stlar, mana ko'rib turganingizdek 30, 20, 60 standart размер da kompressor mikserlari, пеногенератор, tumba, лоток, раствор bochkalarigacha tayyorlab beramiz do'stlar. Narxlarni ham telefon orqali kelishtirib beraveramiz. Fasadga mana фасадный plitka, термофанер larimiz, xohlagan akamizga mini газоблок, yangi biznes, yangi ish boshlagan akalarimizga suv bochkalari, мешалка lari, qoliplari do'stlar. Xohlasangiz aka, qoliplarida пеноблок ham, xohlasangiz газоблок ham ishlab chiqarsangiz bo'laveradi. Mana ko'rib turganingizdek katta газоблок stanogini so'ragan akalarimizga katta газоблок stanoklari bor. 1 tonnalik suv bochkalari bo'ladi do'stlar. Mana ko'rib turganingizdek полный motorlariyu tentlarigacha bor, обратка gradusigacha bor do'stlar. Hamda qoliplarimiz, резка lik qoliplarimiz mana shablonlarigacha olgan aka 10lik xohlasa, 20 xohlasa, 30lik kesaveradi. O'zbekiston bo'ylab hamma установка larimiz доставка si bor. Telefon orqali narxlarini kelishtirib beramiz, joylariga qarab, adresiga qarab do'stlar. Hammaga rahmat. Kanalimizga obuna bo'lib, laykni bosaverasizlar. Murojaat uchun ekrandagi telefon raqamlarimiz.